Oyligi doirasida respublikamiz bo'ylab turli tadbirlar o'tkazib kelinmoqda. Yangi O'zbekiston yoshlari birlashaylik festivali ham ana shunday tadbirlardan hisoblanib, yoshlar uchun ajoyib tuhfa bo'ldi desak adashmaymiz. Toshkent viloyati hokimligi, O'zbekiston yoshlar ittifoqi, yoshlar ishlari agentligi hamkorligida 2 iyul kuni shahrimizda ham Yangi O'zbekiston yoshlari birlashaylik shiori ostida istiqbollarli taassurotlarga boy festival bo'lib o'tdi. Barcha yoshlar mana shu yurtboshimizning yaratayotgan imkoniyatlaridan, ayniqsa Olmaliq shahri hamda Olmaliqkon metallurgiya kombinatida ham yoshlarga yaratilayotgan imkoniyatlar eshigi juda ham keng. Ushbu qo'llab-quvvatlashlarning natijasi o'laroq bizning Olmaliqkon metallurgiya kombinati yoshlaridan bo'lgan Otaqul va Nargiza, ya'ni rux zavodi xodimasi shaxsan yurtboshimizning qo'llaridan kelajak bunyodkori medali sohibasi bo'ldilar. O'ylaymanki, Nargizaxon Otaqulova kabi yoshlarimiz Xudo xolasa mana shu yetishib, bundan-da Olmaliq shahridan mana shu davlat mukofotlariga, ordenlarga loyiq yoshlarimiz yetishib chiqadi. Festival eng avvalida Toshkent viloyati hokimi Davron Hidoyatov so'zga chiqib, bayram bilan barchani qutladi. Hamda Olimpiya o'yinlariga yo'llanmani qo'lga kiritgan sportchi yoshlarga Spark avtomobili pul mukofotlarini topshirdi. Yosh avlod vakillariga berilayotgan imkoniyat, e'tibor har bir sohada namoyon bo'lmoqda. Shu jumladan Toshkent viloyatining tibbiyot yo'nalishida o'qiyotgan yoshlarning kontrakt to'lovlari Toshkent viloyati hokimligi tomonidan to'lab berildi. Bizga mana bu yoshlarga berilayotgan imkoniyatlardan bizga alohida unum tegdi deb aytsak bo'ladi. Chunki biz Toshkent viloyati hokimligi tomonidan o'qiyotgan kontrakt to'lovimizni to'lab berishdi. Bundan nima kelib chiqadi? Biz o'sha to'lov asosida 3 yil ishlab berish sharti bilan to'landi. Ba'zilar 1-chi kurs, ba'zilar 2-chi kursni tugatayotgan o'sha talabalarimiz hammamizga to'liq kontrakt to'lab berildi. Kontrakt to'langandan keyin shartnoma qilindi. Shartnoma asosi bo'yicha biz o'sha turar joyimizda 3 yil, kamida 3 yil ishlab berish sharti bilan o'sha kontraktni biz to'lab berildi. Bundan juda mamnunmiz. Xudo xolasa mana bitirib hammamiz o'zimiz ish joyimizda istiqbildan ishlashga harakat qilamiz. Avvalambor bizga shunday imkoniyat bergan yurtboshimizga, viloyat hokimiyatlarimizga va bizni qo'llab-quvvatlab turgan shahar sog'liqni boshqarmalariga bariga minnatdorchilik bildiramiz. Sababi bizga bu undan imkoniyat har doim berilmaydi. Chunki menimcha hali shu paytgacha bunaqa imkoniyat bo'lmagan ham. O'shaning uchun biz endi berilgan imkoniyatdan foydalanib, bor kuchimizni ishga solib, bor bilimimizga solib harakat qilamiz. Xalqqa xizmat qilishga, yordam berishga doim xalqimiz sog' bo'lsin deb qolamiz. Taqdirlangan yoshlar orasida shahrimiz izlanuvchan yoshlarining borligi barchamizni shod etdi. Paralimpiada o'yinlariga yo'llanma qo'lga kiritgan sportchi para suzish sport turi bo'yicha 2018 yil o'tkazilgan Paralimpiya o'yinlari g'olibi, 2019 yil Londonda o'tkazilgan jahon chempionati g'olibi, Paralimpiya o'yinlariga yo'llanmani qo'lga kiritgan Olmaliq shahridan Aslanov Islomga 3 xonalik uy beriladi do'stlar. Yoshlar kunida aynan davlatimiz rahbarining qo'lida mana shunday buyuk mukofotga loyiq deb topganligim bu
juda ham katta menga shijoat bag'ishladi. Bu bilasizmi, bu davlat mukofotiga hali o'zimni juda katta loyiqam deb o'ylamayman. Bu menga bir avans tarzida bo'ldi-da bu mukofot. Demak, oldimga yana ham katta rejalarni qo'yishni boshladim. Aynan mana shu mukofot olganimdan keyin ham, demak, sanoat sohasida ishlab turib ham bugungi kunda ilm bilan shug'ullanish, faqatgina bu o'zim emas, butun kombinatimizning yoshlarini sanoatda ishlab turib, sanoat bilan ilmni omuqda qilishimiz kerakligini va yana ham katta-katta olg'a rejalari bilan harakat qilishimiz kerakligini his qildim. Ajoyib gala konsertda estradamizning yorqin yulduzlari kuy qo'shiqlari bilan yig'ilganlarga a'lo kayfiyat ulashdi. We'll be right back.